Hamma. Mana bugun biz kechadan beri tayyorgarlik ko'rdik. Zakaz qilgan narsamiz vaqtida kelmadi. Ana shunga endi bugun buvijoniki bilan dadamiznikini qo'shaloq qilib o'tkazyapmiz. Mana bu dadamizni torti. Bu buvasini torti. Mana Mubinaxon ijodi. Bahorga bahoriy qilib qildi. Endi birinchi dadamiz tug'ilgan kunligi uchun dadamiz sovg'asini endi oling, oching. Mana moni oching. İçine pulu var. Oy, nima qilamiz? Ne pul içi? Bilmaymiz. Tortoring, tortoring. Tortoring. Voy. O, sanam ekan, qizim. Oh, voy. Ajoyib. Böyle mi? Ajoyib. Yo'q, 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 yana torting, torting yana. Voy, uzilib qoldi. Ajoyib bu. Yana bor. Bak kilo kalıyor. Dollari chiqmay qoldi, qizim. Tugadi. Harakat qiling. Pasar bak. Ushlab turib tortib ko'ring. Yuvarlar ekan. Ya. Ha, bo'pti endi. İçi de ekan. Eng qiziqarli ichida qoldi. Aha. Mana. Buranı qolibdi. Ana. Ana. Ana, ana. Nima hamma yo'g'i bor ekan, o'zi xohlaganini olib oladi endi. Rahmat. Ijodiylarga barakalla. Endi. Yangiliklar. Endi bu buvijonim sovg'asi. Mana buvijonimga. Ol, ay qo'lda telefonini. Qarasam tillarni har xilini olib taqdingiz. Mana brilliant oldikda, buvijon. Mana duo qilasiz endi. Keling, endi tillangizni olamiz. Brilliant. Keling, endi. Oy, qo'rqayman, qo'rqayman. Bak bak. Oho. Mana o'tgan kuniga bitta komplekt oldik. Mana endi brilliantni qilamiz. Duolaringiz bilan. Mana, mana. O'zi yechasiz? Siz o'zingiz yeching. Yechib turmabman Azriz, a? Bilmabman, uni bilib qoladi, menga sovg'a bergan. Ha, bo'pti, topamiz. Mana, keling, buvijon. Mana. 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 Qurbon bo'lsin. Ana sizni yoshingizga yetganda Bo'lsin. bizga ham kelinlarimiz olib bersin. Iloyim, iloyim. Mana. Yuziga. Mana. Voy, nima ikkita Ular yuziga bitta- sevmang. Yo'q, bittaga taqib olib chiqdi.